Assalomu alaykum aziz va qadrli kuzatuvchilar. Ajoyib soatli naborimiz tayyor bo'ldi. Musofir g'ulingizdan deb yozilgan jannatim onam degan sun'iy gullari bilan 4 yil 5 yil sizlarni ota-onangizga eslatib turadigan. Undan tashqari naborimiz jannatim onam davlatim otam deb yozilgan namoz. Men ham namoz o'qiyman kitobini ichiga solib berganmiz. Inshaalloh haj umralariga borsa qo'llanmasa kerak bo'ladigan. Musofir o'g'lingizdan yozilgan, ustiga bo'lsa jannatim onam, davlatim otam deb yozilgan shu to'plamimiz. Bir tarafida arabcha Qur'on kitobi 30 porali va bir tarafida tarjimali Qur'on kitobi bo'ladi. Tarjimalari chetida arabchasi, azgina tafsiri ham berilgan. Ikkita toshli tasbehi ota-onalar uchun. Ikkita duhisi bo'ladi. Bu duhi 45 mg'lik duhi, 2 mushkambar yoqimli hiddi va undan tashqari 2 misvok, 2 zamzam, zafron suvlari va atirgulli hiddi tasbehi bo'ladi. Undan tashqari mana gulini ham ko'rasizlar, jannatim onam deb yozilgan ajoyib ko'rinishda guli. Naborimizni tigi ham bor, 2 qavatli. Past qavatda bo'lsa 2 qavilgan yumshoq joynamozlari ham bor. Butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Telefon raqamlarimiz 99 dekodi bilan 817-47. Koreya, Rossiyadan turib ham zakaz bersangiz bo'ladi. Soatlari bilan birga narxi 1 million 200 ming so'm chiqadi.